poytaxt Tehronda norozi namoyishchilar ko'chalarga chiqib, oliy ruhoniy rahbar Oyatulloh Xomeneyga qarshi shiorlar aytishmoqda. Namoyishchilar Amerika havo hujumida o'ldirilgan va 100 minglab inson yig'ilgan dafn marosimi vaqtida osilgan general Qosim Sulaymoniyning rasmlarini olib tashlashdi. Hukumatdan norozilik ramzi sifatida universitet talabalari Amerika va Isroil bayroqlarini bosib o'tishni rad ettilar. Namoyishchilar o'tgan hafta bortida 176 odam bo'lgan Ukraina uchog'ining urib tushirilganidan g'azabdalar. Hatto Eron matbuotida ham hukumatni tanqid qiluvchi kechirib bo'lmas xato, milliy motam va uzr so'rang va iste'foga chiqing sarlavhalari ostida maqolalar paydo bo'lgan. Bu esa deyarli uchramaydigan holat. Prezident Tramp namoyishchilarni qo'llab Twitter'da yozdi va mamlakat rahbariyatini ogohlantirdi. Namoyishchilarni o'ldirmang. Allaqachon minglab kishilarni o'ldirdingiz va hibsga oldingiz. Jahon sizni kuzatib turibdi. Eng muhimi, Amerika sizni kuzatmoqda. Kanada bo'ylab Ukraina uchog'ida halok bo'lgan vatandoshlarning xotira marosimlari ham bo'lib o'tmoqda. I'd like to take this opportunity. Men fursatdan foydalanib, bu fojiali hodisa qurbonlari xotirasini yod etmoqchiman. Ularning oilalari va do'stlariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Bosh vazir Justin Trudeau ham o'zining qat'iy so'zlari bilan hamdardlik bildirdi. I want to assure. Men halok bo'lganlarning yaqinlari va hamma kanadaliklarga shuni aytmoqchimanki, biz hamma javoblarni topmaguncha tinchimaymiz. Adolat va oshkora hisobotga erishmaguncha tinchimaymiz. Eron G'arb bilan qarama-qarshilik muhitini yumshatishni istashiga ishora qilmoqda. Lekin bunga qanday qilib erishiladi, ma'lum emas.